Ay, 4 гузарад, метиям, мега. Qo'chqor, qizaloq qo'chqor. Bozor nechi qildi dedilaring? 3800, 38 qildi. 3800. Бозор 3800 сомон карде, мана. Ай, 4 гузарад, метиям, мега. To'rtdan o'tsa berar ekan. Так, 38 qilibdi bozor. 38. Mana. Салому алайкум, дӯстони азиз, марҳамат, касе ба эконом пешка дар кор бошад, ина мо ба ҳастай, бародаро, мана, бо диққат тамошо кунедон, мана. Ин дута дар дорад, а ин дарш алова сар мететон. Так. Инами дуюм болонгии дарш, так, ангиш, пангиш, кумир, пумир ҳамаша мепартетон, бародаро. Так, фаҳмиша мегум. Фаҳмиш, так, 35, дарозиш 60 будай. 60. Ина, бародаро, касе ба маъқул бошад, ина бинед, тамошо кунедонда. Наздиктар биё. Мана, шкоф дорад, айҷа воздух пропускать мекунад. Так, мана, инҷа эконом гуфтагиш ҳамин асосан. Ина майда кунедон, камтарак алов пасар мешавад. Ина калонтар кунед, калонтар мешавад, да. Чтобы ҳамин мана горшок ам дорад. Ихе гирифта партофта мекунад. Так, инҷа чойнак, дег, пек ҳама чиза монетон мешавад. Мана, ин доставка ша бинетон, ина гирифта монетон мешавад. Агар дар кор бошад. Удобный карда монда, бародаро, чойнак ёраем мемонетон. Касе ба маъқул, ина ҳамин дар рӯи экран будаги номеро занг занетон. Доставка дорад. Касе маъқул, марҳамат. Марҳамат, дробилка и универсали шамол омадаги. Ду намуд. Чоркунҷаш круглый. 28 та тиғ дорад, молоточный, сеткаша айреш мемонед, мана резин мондаги намиҷаша чанг намебарорад. Мотор 6 киловатт, яъни 3500 оборот, 220 волт кор мекунад, нархаш 3600 сом, бо ҳама ноҳияҳои Тоҷикистон ба доставка дорад. Марҳамат, касе бор дошта бошад, аз Москва ба Тоҷикистон бор мебарем. Марҳамат, фирмаи Ширкент ба занг занетон, фирмаи Ширкент боротонро хушрӯ карда аз Москва ба Тоҷикистон мерасонад. Агар боротон ай 100 кило зиёд бошад, аз канали Салом Регар занг занед, иншалло скидка мешавад. Ҳама пешша 4500 сомон гуфтода, бо муомила дора, мегӯяд. 4,5 deyapti, yana muomalasi bor ekan. Pullar qarang. 4500ning narxi o'ndagi, mana. Bu muomila дорад. Maydalar qancha, eng maydasi? Maydosh 3,5, 3,8 uncha bude. 3,5, 3,8dan ekan maydalari. Kattalari 4,5dan ekan, do'stlar. Mana, 38 narx mondagi, bozor 32 karday. 38dan narx qo'ygan ekan, bozor 32dan qilibdi. 32dan. Oftob bo'ldi. 8dan narx qo'ygan mana. Bozor 32 qilibdi. 32. Bular qancha bulari? Ini o'sha 39 ustoday. 39. 35 karday. 35 qildi dedingizmi? Ha, ikkovini 35dan qildi. Mana, har o'sha 35 karday. 39 narx mondagi. 39dan narx qo'ygan, 35dan qilibdi. O'zini отдельно. O'zi. O'zi ha bular. Bu tarafdan oftob bo'lyapti-da. 35dan. Bunisichi? 2800 qildi. 35 dan. 35 narxondagi inamiba. Так. 2800 somon qildi. 2800 somon qilibdi. 2800. Mana, 4000 somon narx mondagi. Bozor 55 kilo barkash ba pursi. 55 dan taroziga so'rayapti. 4000 somon narx qo'ygan. 4000. 4000 somon narx mondagi, 55 karday bozor. Tarozi bor. Bular ham 4000 dan ha? Ne so'ra bozor o'zi? Bozor 35, 37. Bozor 35, 37 karday. 35, 37 qilibdi. Bular ham shu narxda. Mana shu hamin narx. 4000 bozor 35, 37 karday. Мана 6000-и нарх мондагӣ бозор, кило баркаш ба 55-и пурсида, 6000 сомон нарх qo'ygan bozor, taroziga 55dan so'rabdi, 55. To'rttalasi ham shu narx. Mana har chorshanba ham xil narx. Mana 55-i kilo barkash ba pursiday bozor, 55dan so'rabdi bozor kilo barkashga, 6000 somon narx qo'ygan. Salom deb turingda, aka. Tomosha qiling. Нормально qo'chqorchalar ekan, 6000dan deyapti, 6000dan. Murdasini ko'rsataman. Murdasi. Ana 4000 somon narx mondagi bozor, 3,5 ta karda 4000 somon deyapti bozor, 3,5 qilibdi. Zermus aka 3,5 qilibdi. Mana 4000 narx mondagi bozor, 33, 34 karda 4000dan narx qo'ygan bozor, 33, 34 qo'yib. Qo'yavering, qani bir salomlar o'qib turing, bir uzunroq chiroyli qilib olaylik. Mana 33, 34dan qilibdi. Mana ko'pchilik aytadi, aka, yaqinroqdan chiroyli qilib oling deydi. Mana chiroyli qilib egasiga uzoqroq turing deb olyapmiz sizlar uchun, aziz muxlislar. Mana 4000dan narx qo'ygan, 33, 34dan qilibdi bozor. Mana oxiri nechi bo'ldi? Oxiri kelishamizda, akajon. Yo, nechi qildi bozor конкретный? Uchalasini 10 000, 10 100 so'm. 10 000, 10 100 so'm. Mana har sesha 10 000, 10 100 somon qarday, 10 000, 10 100dan qilibdi. Uchalasini bir joyli. Uchalasini bir joyli. Так, 55 kilo barkash va savdo shiday. 55dan savdo bo'libdi. Mana живой свидетель. Nechaga bo'ldi? 55dan mana taroziga berdik mana. Ana osh besana. 55 kilo barkash va savdo shiday. Buni necha deyapsizlar? Buni mana qo'yni 2000 deyapmiz. Sal yoshi keksaroq qo'y. Ha. Necha qilib bo'ldi? Olingda egasini ham. Endi 17, 18 qilyapti. Mana 2000 somon narxmondagi bozor. Bo'g'oz lekin jonivor. 17, 18 shekarday bo'g'oz biday. Bo'g'oz ekan. 17, 18. Tam qarab pirtar budayin. Pir budayin ham xiliga. Mana Barachoy qushqorcha. Так. 22 narxmondagi necha qildi dedingiz bozor? 18,5, 19dan qilishyapti. Bozor 18 nim 19 takarday. Ko'pi maliroq. Mana dummador buday. Kabutush. Так, buni qancha dedingiz? 1500 so'm kami bor deyapman. 1500. Bu ham erkakmi? Bu ham erkak. Bu ham erkak. 1,5 000 somon narxmondagi bu muomala do'ramiga. Mana buchi? Bu sotilmayotgan narsa. Maydachalar nechi puldan? Bu maydachalar. Bu olinganmi? Bu sotilmayotgan narsa. Mana bu ikkalasi 12dan. Bular 12dan ha. Mana 12 so'day. Nechidan so'rab bozor endi ular? Bularni 1000 so'mdan so'rayapti. Mana hazori karday. 1000 so'mdan qilibdi 12dan. Rahmat bobo, savdongizga baraka. Hammasi moda. Hammasi moda buday. Nechi deyapsiz bularni? 18, 2. 18, 2. Eng pasti nechi? 18 mi? Eng pasti 18. O'shalar 18. Mana 18 narxmondagi. Inaminosh duynimi 2,5dan ekan. Nechi qilib bozor shular 2,5liklar? 15, 15 yarim, 16dan qilyapti. 15, 15 nim, 16 karda. Bittasi 2300 qildi. Bu nima? Buni o'zi nechi pul dedingiz? 2,5. 2,5. 2300 somon karda inamiya. 2300 somon qilibdi. Kattasini. Kalonda ham karda mana. Bu 18liklarnichi? Buni 23dan bu. Ikkinchisi nima? Bu nima? Nechi qilib uni? 2. 2000 qilibdi. Bisi narxondagi 20 karda bo'ldi. Buchi qorachi? Qora 18dan. Hajda narxmonda nechi qilib bozor? 32. Mana Sivdi va savdo shit. 32 ga savdo bo'ldi. 32. Так. Buni nechi qildi dedingiz bozor? 15, 15. 15 кардай. Мана 3400 нарх мондагӣ. Бозор так 29 кардай. 29 dan qilibdi. 3400 dan narx qo'ygan. 29 dan qilibdi. Ана бачаш модар. Так 4050 сомба савдо карда гирифта. Balasi erkak ekan, 4050 so'mga savdo qilib olibdi. Mana bola shu narx 4050 so'mga savdo qilib olibdi. Mana sog'liq ekan, do'stlar, 3200 so'm deyapti. Bozor 2700 dedimi? Bozor 2700 qilibdi. 3200 somon narx mondagi. Bozor 2700 somon qildi. Bo'g'ozmi deyman bu? Sog'liqmi bu? Bo'g'oz emas, a? Qancha qilyapti buni? Kechki ekan. 2700. Mana moda buday, duynimi narx mondagi. Nechi qildi bozor? 4000 so'm ikkita. Mana bekoni 4000 qilyapsiz. Mana yosh qo'y. Inami har dusha 4000 somon kardesda. 4000. 4000 qilyapti ekan. U ham urg'ocha, u ham. Metişi bu ha yok bunu 2300'den vermedim. 2300'den vermedim bu taraf. Ha, 2300 nadoday mana. Ver. Inami ya, inami qati, inami 2300 nadoday. 2800 gusoda bo'g'oza. Buğuz 2800. 2800 bitta guftesa soyib. Kofta bo'lish. Baland qilib o'zini ham o'yar bacha Mana shu bacha. eleta Lelaboski paroda. Ha, buni men faqat olaman, men. Man gusodam 22. 22. 22 da nadoday istayman-ku. Ne nado desdan. Eleta Lelaboski paroda. Ha, ha. Bu yetmini qisir qilmaydi. Mana Bo'ladimi? 2022 карда 22. Инами бача доштай, ҳозир мебинем чӣ хеле будай бачаш. Нарми ё мода? Ha, Urg'ochi bolasi. Urg'ochi ekanmi? Ha, moda buday bachаш. 3,5 deyapti. Ha, 32 ni ko'ribdi. Mana 32 Paroda narx, Lelaboski. 32 narx кардай bozor. Seyinim narx mondagi bozor 32 кардай. Mana. Ana, ana. Ah, ko'tar, balandroq ko'tarda, balandroq. Ana, ana, ana. O, ana. Mana 3,5 deyapti. Bozor 32 qilibdi. Hozir 32 qil dedingmi? 32 qilibdi. Bu 35 bo'lsa beraman deyapti. Ana.